А идти еще. Падал много, но верил на пути. Мечтой в жизни нелегко, но ведет дорога в дом. Если цель найти, меня реки вели. Адреналин в крови играл, это силы пили. Я по течению летал, жизнь дарила радость, веру и рай. Боль, обиды, печаль, радость, веру и рай. Боль, обиды, печаль. Каждая история, это мой посыл. В небеса отправляю знак. Я готов изменить твою жизнь, если ты навстречу сделаешь шаг. Тучи разведу по сторонам, вижу вдалеке горит маяк. И вокруг меня бушует океан. Я буду плыть по твоим следам. Aumenti essa capital. Vou dar um pulo. Ay, yapma böyle bir yaşmışlar. Sorayım. Yapma böyle bir yaşmışlar dedim ha. Yaxşı, özünüzə yaxşımısınız? Yaxşı. Yaxşı. Hani? Duyduğum başa bir yerden Hava eskilerden ben geldim ölmesin oldu. Yerinde olmazsınız. Yok, bir halalsi. Yaxşıma özünüzden dayanırsınız. Kaçılanamadan yaxşıma dayanırsınız. Ama erkek çıkmasa bile Esen'in karşıda oturardı. Aşırı da söyle. Azra'dan tutmuştum ya. Şekerci bu. Az az. O da böyle.
Tatlı içelim, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım dedi ya. Tatlı konuşalım. Havalar kısa, paçalar kuşaklar kısa. Yaxşı oluşu direkt ama yaxşı kırarımızda. Benim bu sayın paçaları şu an takıyorum. Yok, kuzaklar yapar. Şumaya boş kaçmayın paçalar. Şuraya bak istemez. Açıların başa. Öyle düzenler öğretmen öyle var. Öyle karmarsın hem tanıttılar. Annem öyle Miyim kısa hala sıkayım mı? Ama aytım kanı. Babaysın. Böyle açarsın. Böyle bir açık verin. Onu açar, ayta kayın. Evet, bana koyayım da. Çok koymasın da o yüzden. Bu ağabey. Ne yapayım şimdi? Abi bu işi Açsın koyuyor. Var ya. Yok ne içmiyor. Ya içmez Yok yok, sen çok tamam. Şunu gör. Hadi, bakın da olur. Böyle modeli var. Şurada. Sakın var mı? Yok yok, bundan çok var. Bayağı. Sizin değil. İçmesin. Hala. Var. Hadi bana koyalım. Ne var? Şu kişemez takın bana sizin. Yüzüne görünmesen. Yaxşı. Ha. Selamünaleyküm. Ama sen nereye tutamazsın? Hayır sağlık olsun, elimiz Allah olsun. Gelin benim kıyafet kuşak gelsin. Bağlı olsun, tatlı olsun. Hava ulu kızı olsun nasip olsa. Arzu niyetlerle gitsin. Böyle özel kılmakta olsun. Nima ki arzu niyetler olsa Allah'a gitsin. Allah'ım hammaleringizni o'z qonaqlari asrayversin. Amin. Sözünün canına sağ olsun. Şunca yerden geçsin böyle. Şimdi böyle kendime açmışsın. Yani başka. Kaçtık mı bir? Özbekistan'da da tamam devlet ama Özbek başkalar. Anlatmanı kısayaksızlar. Anlatayım. Ökürtlerinizi. Göster şurada git ya. Valla sen bu yaşın bir tane. Yaklaştığına ne yapsın? Biz de kırık yaklaşına. Şimdi bak. Onu da cihaz ve tıbak çağırıyoruz şimdi. İyi de ver hele. Daha ne? Yüzünü siz vereyim. Anladım. Can sağlık olsun. Cival. Türkiye'nin dasturxanı hem şu toylar için. Nasıl günü var diyen kuşlarına kuşaklarına cennet bağlıklarına. Sen hem kiyo hem olsun, malikanızın hem kızın gelirsin. Barışlı gelişli olayım. Toyunuzun sağlamanlarına hoşlu bir şeyle olup barışık bir kızayım. Sen tasdikler oturuyor. Amin diyor. Ağızlar, yapma ben hakikaten yapayım. Bu şeker soğuk. Kuyulardan barların biri mi? Yok o yakta. Yok o yakta. Bir de O vakit. Şu uçağımızdan boşulan böyle değil. Zurttu bana kumadım ben. Komandasını yapar. Zurttu bana kumadım. Komandasını yapar. Ben işte
Kamera değiştirme bak. Jana hashtag'ini ko'p zatqa ziyon qilyapti-da mana. Hatta bundan şunu şuna koyuyor, öyle de. Bular. Qarashingizlar, bu yoqdan mana gransa. Açıyor, yo'q, açıyor. El uzatmasan rahat vermezler falan. Yo'q, bo'lmaydi bu. Hech bo'lmaydi. Yo'q. Bizdan qo'lay emas, almoq qiz. Bo'ldi. Bilgene yurtta bu bollar da oynamangızlar diye. Orası tartışıp bekşerdi de, tartışıp bekşerdi. Doğru. Şimdi oturaklar. Aa, turdu ne yaptın lan? Rica diyor. Itra kisah bukan talak maling ada. Bizi ayıp olmadı. Ayo kan apa? Burada olmadı şu aynalar başka şeyler çıkacaklar. Yok. Ben şuradan magazinden baktılar mesela. Arkaya iyi de verin o medyanımızda değil mi? Men nima qilaman onasi? Hani yer çalışıyor yok mu? Aşılanlar. Xudoyjonlar, xudojonlar. Yoshlar xushaklarsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Emlakchilik beruvchilar jira. Jannasi umrlari uzoq xushaklarsin. Askisa ulug' qizli nevarali, chevarali bo'lsin. Uyda hamisha to'y bo'lsin. Malika bilan kuyovning uyiga borsak hamisha to'ylar ustiga boraylik. Askisa qilajon endi Jo'shbeklar. Zulfirajonim nevarasini, jo'jasini shunday zo'shtirib qilag'ayimdan aroq ichib Ama yo'q. Hala sen dur. Sizler cevap verirler oğlarım. Mutlu. Xudoyjonlar. Sizlarga ham rahmat, sog' bo'linglar hammalaringizga. Eskini yaşlı. Ağızlar. Ayta yaptı bir yaptı. Ey can sağ ol, nasıl do'jursin da biz barkamizda yurtlarsa ham Aç çok aç yine. Haydi başlayalım. Benim kolam var. Sen de karanlık gidiyorsun. Kaşılardan. Haydi bağır. Aytın arkadaşlarım, aytın. Dostlardan aytın, aytın arkadaşlarım. Yok, aytın. Malika, Fatih, Mansur bilan o'sha karjolar nasibsa to'yla ulaştırsın. Canlardan Zarar veriyor. Anladım da. Sağ olun. Yemeğin de müzik değil. Müzik çağırıyor, uyuşturup falan mı? Ya arasından salonda. Hatta müzik çağırıyor. Düşen babanın. Oyun kulku olsun. Malika bilan Mansur nasibsa qo'shnilar bog'da yaxshi semya bo'lsin. Bola chaqasi ko'p bo'lsin.
İnəsinin, atasının izzətini, hürmatını qısın. Yaxşı kelin, kiyo bulsun iköyem. Nasip qısa, ayaqlarım düşümlü bu. Kelininim ayağı düşümlü. Yaxşı günlerde ovuşayıq da. Nasip qısa toylarını hem yaxşı ötüsün, hamamız aktif qısnaşayıq. Başqa öylənməgənlərə hem arzu qılaman. Nasip qısa yaxşı toylarında hamamız qısnaşayıq. Uğrarımız yigitleri yardım etti. Ayıplarımız kesildi yani. Kılağayçılığımız ömürlük olsun da. Ay, siz işime kalk ettiniz bakalım. Allah bereket versin. 2 yaş kuşa gelsin. Bu kuşa kutlusun nasıl kuşa. Mazlumiyet arzu azimiyet azimiyet. Biraz Allah kızına kutlusun. Allah can 2 yaştayım. Şurada oturunca kurarlayan hanımlarını göz bana kadar. Aşrafına ediyorsun. Bilgenden sonra. Tamam. Kimin ben yine? Apa, Karıp duramız. apa. Kimse. Kıydır mi? Ne kapıla şey karıp Çapandın ama kıydır bilirsen ağır kiyo bul yaptın. Video alsın belki bir ama. Kuvvetli ceket kutlarsın. Maşallah boyuna minin. Kızım mısın o? Burada Cumhuriyet geliyor. Acılar çatallarına boş kılalar. Hoşmayım. Ha, beylasını değil mi? Bak yapıp beylagenden sonra indi. Aşnalarını platığına bir Beylek halaları kire var ağzısın. yakın aşnalarına. Belini katlara kıpaylayıverin halar. Şurada orta da. Yigen Kavasın. Minin olmazsa. Gerçekten iyi ma. Belini beyleyin ne de Kiyodun bir adı ya. Kiyodun bir adı ya. Gördün kısasını cevaptaşlarınız indi. Açar o. Dolar dolar. Siz çapağında giydirmeyi tutacağım alıyorsunuz o Sadece kiyodunu. dolar da euro Eurolar. Ben dolar olsa dolar akan hala. Ben gene biraz oldu. Ha oldu razı mı indi? Şimdi bunu alıp bakalım. Bismillah. Şuralardan bir gaz koyak. Halam menin aldımdan koşum mindirmeye gittik ama da maşında. Ha koş utkaza verin koşup. İko önü mü? Malika'dan da çıkarsın. Koşan kaldırsın deyip utkazcı. Ava İko hem şey ayrılmayıp her gitsin bile gidip gidiyor. Nasip olsa nasip olsa. Ava. Koşu karınar. Yollar hemşe bile bu. Ha kuvam utkazma etikemde. Hemen gazetede. Ne? İnan İn çumudur tutar mı? Aynadan bir karıtayım da aynanın ama ele olsun. Aynen Dolar, tutun bana. dolar ayarlayamam. Doldur tutardı hala indi teyler. Aynen. Kıyalardan platuk aşnasın ilk platuğuna ilk aşnasına. Gelinimiz kuşlayma, kıyamız kuşlayma. Ay de bulursun, ayna de bul iki öyle. Kolu boş bul ama. Çumutun sığınma dolarlar kıyardık ya. O zaman. Ha ilk oyun bu işe razım. Kişi ilk oyun bu işe razım. Oldu. Ay bağlısın hava, nasıl kısa. Ne güzel. Her rahmet sağ olun. Kıyanın ilk aşnasına platuk. İlk aşnasına platuk. İlk aşnasına. Yaktım hani ilk aşnası. Ama güzel. Kızımızdan Sağ olun. Kulaklarına platuka. Tutuktun bundan ilk kat kılarsın ya. Platukun boş bulmaydı. Bul. İlk platuktan pulunu bin verim. Yok. Aman boldu Senin boldu. özündekine bir. Yok. Onun pulunu bin aldım ben. Onda bilemem. Onda bak da. Yok. Yani tavalarını çakır işe. Çıkmalı be. Çıkmalı be zaten çalmaya kalarmış boşta. İyi.
Hey razı olman çok oldu. Bereket versin eslan kişilerine. Evet, sağ olun. Kula toklarım kıllı olsun. Kıllı olsun oğul. Dua birinizler indi. Şimdi dur. Aman diyeyim çakırı. Nasipse yolları açık mısın hemşe? Rızkılar bitim bu. Nasipse sağ selamet işlep pullu caylı bu. Öyleriyle marşın binip barsın. Nasip olsa inşallah ayıplarımız kesin. Hey Rahman sağ Ay olun. dua etmişsin bir yere kadar. Siz abakan kaldınız da şimdi. Siz o kıv olmamışsın. Ay yanım kilin kızıl bana tutuyor. Ha bizim kızı satamız var. Gör dakika kızı satsam koymuyor musun? Yapma Çürekten de var. Durmadan gelin. Yok ben marşını çamadım işte. Ben marşını Bak çok dedim. Gelinimiz öz toldurmandı da çamadan. Boşak tutmak çamadan. bunlar nasıl sen yapın şunu kurtarıp. Ay malades. Çok. Hep açık adamı. Kimin var? Zeytin burnunun içi 5 montta şurada da biraz skip koymaz mı? Allah'a sonra size emanet. Kızım diyen. Oğlum diyen. Hadi bizge oldu. Avay. Şu nasıl oldu şimdi Oldu sizlerge? bizge. Bundan açıklanınca bizim bu. Maşallah maşallah. Oh!
sıkıntı yok. Mazlumiyetler gazısın Gözden Egem. Hava Allah'can ip yaşayan kuşa kalsın. Ömürler uzak olsun. Ne mazlumiyetler Omi. Amin Allahu Ekber aytganağınız kesin. Şimdi halalardan hem başına kim mindiradi? Şolan bir dua versin. Amma keng sizden bir dua verin soň başına mindirasiz keng. Akası mindiradi. Akası ya babası mindiradi. Sizden bir dua verin. Hala cılamam. Çoy bunlar Biz hem cılım cılağımız. Onlar kılmalı. kuş şekerler. Allah kızını neberalı çeberler bücürler. Antıpak bücürler. Vargan jillarına sen kev oğul jilin. Kızım sen kız bücürgenin nasipse kaynına. Kuş şekerler. Hemşe toylar istedir. Amin aytganağınız kesin nasip bolsa. Bas, aşağı kaçma hiç. Rahmat sağ olun. Dua veren kim var mı yana? Akası bitti. Aka sizden bir dua verin onlara. Akası bir dua verin size. Akası dua Sizden bir verin. dua verin. Yok Vermeyin, bilgen kay. Cılamam baba, yaxşı olub ketadi o'zi. To'ychilik bugun. Allah toyda endi Jumachilar mindirsin ki o'zing mindir. Xudolar.
Свальщик без обмана, принцесса с хулиганом. Будто лечишь мои раны, будто все идет по плану. Теперь всем мы все ссоры, обиды. Я буду с тобой, либо буду один. И мы будем с тобою шагать по долине, по своей долине. Признайся, что я жду твой сердце до болей. Улыбайся, проникай в душу моей строчки. Заново, заново хочу, чтоб ты был рядом. Хочу повторить эти моменты, я годам. В тебе вижу искры. Я-я-я-я-я-я. Попозже ты близко. Я-я-я-я-я-я-я. С тобою веселье. Я-я-я-я-я-я-я. Не бойся, не кричи. Я-я-я-я-я-я. В тебе вижу искры. Я-я-я-я-я-я. Попозже ты близко. Я-я-я-я-я-я-я. С тобою веселье. Я-я-я-я-я-я. Не бойся, не криво. Я-я-я-я-я-я. Я-я-я-я-я-я. Aklımdan geçenlerimin okuyan sen gözlerinden. Gidip olarayken mi sen boşluğu yaptan bilen mi? Anlama beni. Sana bilmeyin mi ya, yüreğimi dinleyin mi? Davranıp sevmeyin mi ya, yüreğime düşmeyin mi? Gönlüme değmeli der, bana köp bilecek olmalı der. Ölüsünü bölmeli der. Aydan varsam keyfine der. Aydan olsam keyfine de. Bilmedik bolonuma bakma, kıyındel yalanını tutma. Men bilen cedel etmek yok, ansat der beni utma. Sana meyleyin mi ya, yüreğimi dinleyin mi? Davranıp sevmeyin mi ya, yüreğime düşmeyin mi? Gönlüme değmeli der, bana köp bilecek olmalı der. Ölüsünü bölmeli der. Aydan varsam keyfine der. Aydan varsam keyfine der. Gönlüme değmeli der, bana köp bilecek olmalı der. Ölüsünü bölmeli der. Aydan varsam keyfine der. Aydan varsam keyfine der. Gönlüme değmeli der, bana köp bilecek olmalı der. Ölüsünü bölmeli der. Aydan varsam keyfine der. Aydan varsam keyfine der. Gönlüme değmeli der, bana köp bilecek olmalı der. Ölüsünü bölmeli der. Aydan varsam keyfine der. Keyfine der. Aydan varsam keyfine der. Aydan varsam keyfine der. Gelin geldi inan bugün toy baladı. Toyda bugün oyunu gülgü zorbaladı.
buladı. Toyda bugün oyun gülü zor buladı. Kaynalar kaynalar oynasın ay. Kızeden beşik indi toy buladı. Gelin geldi inan bugün toy buladı. Toyda bugün oyun gülü zor buladı. Kaynalar kaynalar oynasın ay. Dokuz eden beşik indi toy buladı. Yaşlarınızı dokuz ayda oğlu bulsun. Alma yüzlü şerefsiz kıyısı bulsun. Yaşlarınızı dokuz aydan oğlu bulsun. Alma yüzlü şerefsiz kıyısı bulsun. Kıkar taraf altın beşik alıp kesin. Kıkar taraf altın beşik alıp kesin. Hemmemizden şundan yaxşı günden versin. Hemmemizden şundan yaxşı günden versin. Gelin geldi inan bugün toy buladı. Toyda bugün oyun gülü zor buladı. Kaynalar kaynalar oynasın ay. Dokuz eden beşik indi toy buladı. Gül yarım alına katıla katıla. Ben sizinle geçirmedim körler. Gül yarım alına katıla katıla. Ben sizinle geçiremedim körler. Daha niye veremedi ağzın payını vermesin. Ola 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 sen bir kadı bile etmesin. Ola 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 bu ağlı böyle etkesin. Ne oldu sana ne oldu böyle ne oldu sana ne oldu böyle.
benim toyumda. Olacağı oynay bugün toyumda. O akşam gizli kuruş oyunda. Dasta dasta gül birer, kalmasın siz gemeray. Siz fakat oynat benim toyumda. Hey, dasta dasta gül birer, kalmasın siz gemeray. Siz fakat oynat benim toyumda. Ana, dert geçmez sözleriniz ana. Mektup dolan sözleriniz ana. Nurlu nurlu gözleriniz ana. Canım ana. Ana, dert geçmez sözleriniz ana. Mektup dolan gözleriniz ana. Nurlu nurlu gözleriniz ana. Canım ana. Sözlerim bağlı şeker odamda. Bolasın noktaydı halkadamda. Varlığım balandıydı, yalnız bir donandıydı. Sizdeyim mihriban yok olamda. Hey, varlığım balandıydı, yalnız bir donandıydı. Sizdeyim mihriban yok olamda. Ana, dert geçmez sözleriniz ana. Mektup olan sözleriniz ana. Nurlu nurlu gözleriniz ana. Canım ana. Ana, dert geçmez sözleriniz ana. Mektup olan gözleriniz ana. Nurlu nurlu gözleriniz ana. Canım ana. Arıklarda lakka suları akar. Meyye uçacağımız yakar. Daraflarda güller gülleri açar. Lablardan okuyum kelam, şuna kayngi şeker. Canze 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 rare, meri yaşarken masti masti da paride divana. Canze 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 da girik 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 girasıdan. Köyüm güler saçın kalasıdan. Ay benim senin anay canım. Cinsi canım. Şama olsa şamaldan. Derya taşsa deryadan. Yağmur yağsa yağmurlardan. Aşk kılamandan. Canze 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 rare. Meri yaşarken masti masti da paride divana. Canze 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 da. Canze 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 rare. Meri yaşarken masti masti da paride divana. Canze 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 da. Üç marta. On ayak bilan bismillah deyip kirasiz. Hoş geldiniz. On ayak bilan kiring. Hoş geldiniz. Kelinimizni olib kelib oldik. İnşallah baxtli bo'lsin. Yana keyin nasib qilsa nevara to'ylariga kelayotganman. Mana ustidan javob ko'ramiz.
Yok, keyin un sebeyim ben. Ya bismillah. Kurban ediyor kılamız dedi. Tarafına da. Bir gelmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Kaynatasının çapanı mı bu? Kaynatası değil. Ağır kadar insan bolcasın bular. Özüden köpeği bunu bösüp alıp gelingizler. Yelkasdan koyayık. Yolları açık bolup şu unday. Bak buyursun. Kurban üstü oturmağın cihitler. Ayakı ap kütülüp kurban üstü oturmağın Yine bir de payt onu ben tuşak, o yaktan ırımcını tuşak. Tamam, şöyle kılabilir inşallah. Ammamın üyiga arasqa baraka qilib, nasib bo'lsa yana yillar ham to'ylar bo'lib. Nasib bo'lsa. Ovqatdan qo'yilgan jo'q, so'nggi kelganlar Titraymi og'ziga? Ula go'shtdan ham ola sig'ib. O'zbekka yedirib yağlıkkina, qo'llari ham yağlıkkina kelin bo'lsin. Yo'miz, önceden. Yağlıkkina kelin bo'lib, rizqi nasibani kelin bo'lsin. Bu ishlardan ham beraylik. Şahtagilarga ham rizqi nasib asli hammasiga topshiring. Qo'lga ham qo'ndi qilish kerak gitti. Qo'l bilan botiring. Rizqi nasibali bo'lib, oq yuzli, obro'yli bo'lib inshaalloh hammamni uyiga rizqi nasib etasiz. Yo'qmi? Sizdan nima ketdi? Yo'qlar. Şuradan ham yedirek. Buna verin endi. Agla bir var. Duanı kattalar birer. Kim birerdi? Ben mi biremem? Çiçesi verirdi. Oturan ölmüyor ki. Vansın benim nasip kısa keldi koşa karısın. Nasip kısa Xudoy 100 yaşasın. Hem şu ağzı birliğimiz ayrılmasın. Hem şu toyxuna basın nasip kısa. Ola kızı köp basın 7. yılım vardı. Ki 50 toylarda hem ultrayak nasip olsa. Bayram. Şu etsinler. Hemmeniz hem sağ olunuzlar. Akşamda nasip kısa sağ aman mütkerek toylarda hem nasip kısa. Xudochilik ming yilchilik degan inshaalloh ming yilga cho'zilsin xudochiliklaringiz hech qachon ayrilmasin. Bundan ham mustahkam bo'lib inshaalloh yanagi yil alla to'ylariga kelish nasib aylasin bizga ham inshaalloh. Amin. Kırmızı. Kiringizlar endi xudojonlar. Maypen bağıtım tapılmaz gözler sen yâli. Men güle ovadın hayratin perdelerde yanlan yar yürekte bu adalın galı ferde bağtımı bağlali gel bile bağıtlı günlerde. Sana
Aziz asramizning aziz onlari, aziz odamlardan so'raydi qadrin. Fursat g'animatdir shoh satrlarla, bezamoq chog'idir umr daftarim. Bugungi to'yimizga qatnashayotgan aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar, kechamiz bezagi bo'lgan kelin-kuyovlarimiz davramizga yaqinlashib kelmoqdalar. Marhamat qilib sizlarning guldiroz qarsaylaringiz bilan san'atkorlarimizning ajoyib kuyu navolari ostida kelin-kuyovlarimizni davramizga kutib olaylik. Qarsaylar bilan kelin-kuyovlarimizni kutib olamiz. Osmondagi yulduzday, qoshi qora qunduzday, dili oydin yulduzday kelin keldi yor yor. Kuyovtira bilsangiz, beklari beki yor yor, belidagi belbog'i mardlarniki yor yor. Xush kelibsizlar kelin-kuyovlar davramizga. To'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin deymiz. Aziz do'stlar, albatta to'yimiz an'anasiga ko'ra kelin salom bilan boshlamoqchimiz. Qani marhamat. Parvardigorimga salom ya ya. Qabul aylang Parvardigorim
akalari, qayin ukalari, tog'ajonlari yo, jizajonlari, sizga salom yor. Qabul aylang akajonlari, sizga salom yor. Yashay, bor bo'ling. Qopga bosgan qichandi, gapsizlari chechandi. Kelin salom qiladi, ibodatlarni qiladi. Qabul aylang ammajonlari, sizga salom yor. Qabul aylang ammajonlari, sizga salom yor. Mehmon kelsa xush degan, mehmonxona bo'sh degan. Kelin salom qiladi, ibodatlarni qiladi. Qabul aylang halajonlari, sizga salom yor. Qabul aylang halajonlari, sizga salom yor. Yashay. Bor bo'linglar, omon bo'linglar. Bozor yugurgan, kelin sarboq qidirgan. Kelin salom qiladi, ibodatlarni qiladi. Qabul aylang qayin opalari, qayin singillari, ovsin jonlari, yangajonlari, sizga salom yor. Qabul aylang opajonlari, sizga salom yor. Kastim shimlar kiyganlar, yigirib xizmat qilganlar. Kelin salom qiladi, ibodatlarni qiladi. Qabul aylang kuyov jo'ralar, Mansurjonning oshtalari, sizga salom yor. Qabul aylang kuyov jo'ralar, sizga salom yor. Bor bo'linglar. Qo'ytandoq elimizning alqomi shigitlari bor bo'lsin, omon bo'lsin. Oshga tushgan elekday, osh ko'zlari tilekday. Kelin salom qiladi, ibodatlarni qiladi. Qabul aylang kelinimiz Malikaxonning tog'ajonlari. Mana ushbu ta'zim sizlarga, sizga salom yor. Qabul aylang tog'ajonlari, sizga salom yor. Bor bo'linglar, omonlari, omon bo'linglar. Hamda shu yerda Malikaxon sizdan katta iltimos, sizni dunyoga keltirib, vaqti voyaga yetkazgan onajoningiz bo'lgan Zulfiraxon do'stimiz uchun bitta ajoyib ta'zim bajo keltiring. Zulfiraxon, ushbu qarsinglar siz uchun. Rahmat, onajonisi, sog' bo'ling, salomat bo'ling. To'ylar muborak bo'lsin. Yigitlarning saridori, kelinimizning xaridori. Kelin salom qiladi, ibodatlarni qiladi. Bugun mana kuyovlik libosi o'ziga yarashib turgan kuyov tura Mansurjon akamiz, sizga salom yor. Qabul aylang kuyov tura, sizga salom yor. Baxtli bo'linglar. Guldiroz qarsinglar ostida Mansurjon kelinimizning oydek yuzini ochib qo'ysangiz, to'ylar muborak bo'lsin. Qo'sha qaringlar. Qani endi aziz do'stlar, davramizda kengroq olamizda kelin kuyovlarni esa o'rtaga valsga taklif etamiz. Marhamat. Işıkları kapatalım arkadaşlar. Настал час, мы словно сказки для нас. Вокруг родные друзья, и рядом ты, любовь моя. Позволь огням тебе прижать, свои песни назвать. На первый танец, на первый вальс, тебя, любимая, позвать. Ты сама
жить я не устал. Твоей мечтой неземной, а меня стану. Ты слогель, моя любовь, моя невеста. Летящий солнце для меня не белый цвет. Тебя любить, с тобою жить я не устану. Твоей мечтой неземной, память я стану. Хранит тебя, оберегать, любит беснечно целовать. И ты все дала судьба. Прошу тебя, скажи меня, да. Тебе навеки мы вдвоем жить наше счастье проживем. Любовь Боги мне дана. Было вместе, теперь жена. Все сбились наши мечты. Что будет вместе навсегда. Ты слогель, моя любовь, моя невеста. Летящий солнце для меня не белый цвет. Тебя любить, с тобою жить не устану. Твоей мечтой неземной, память я стану. Ты слогель, моя любовь, ты слогель, моя любовь, моя невеста. Летящий солнце для меня на белом свете. Тебя любить, с тобой жить не стану. Твоя мечта неземная, память я стану. Vaqti bilinglar. Marhamat, keling kuyovlarimizni o'zlarining joylariga kuzatib chiqamiz. Ko'ytan tog'ning tog'laridan, olmanorli bog'laridan, chaman-chaman gullari yu pok yurakli tillaridan, salom aylar siz do'stlarga, biz san'atkor tillaridan. Olpomushning dastoni go'ro'g'lining makoni, maqtum quli so'zlari sevishganlar o'zlari. Assalomu alaykum elimning yulduzlari. Assalomu alaykum. Bugun Xudoyberganovlar hamda Ahmedovlar oilasini hurmatlab, izzatlab, qadam ranjida ayamasdan tashrif buyurgan aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Azizlar, ko'rib turganimizdek, bugun mana ikkala xonadonda, ikkala oilada ham katta to'y, katta tantana. Bugungi to'yimizning asosiy sababchilari esa kechamiz bezagi bo'lgan kelin-kuyovlar Mansur ukamiz bilan Malikaxon kelinimiz. Kelin-kuyovlar fursatdan foydalanib sizlarni bugungi bo'layotgan to'ylaringiz bilan san'atkorlar nomidan, to'yimizda qatnashayotgan mehmon va mezbonlar nomidan, qolaversa bugun to'yda qatnasha olmayotgan,
Turkmanistondagi barcha qavm qarindoshlar tomonidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sizlarga uzoq umr, sihat, salomatlik tilaymiz. Mustaqil hayotlaringizda Alloh madadkor bo'lsin. Labingizdan kulgu, gul yuzingizdan tabassum sirayam arimasin deymiz. Shunday ekan aziz do'stlar, kelingizlar, bugungi Mansur bilan Malikaning baxt to'ylarini ochib berish uchun so'zga kechamiz hurmatli mehmoni Kiyovtura Mansurjonning O'rol tog'asini hurmat bilan to'y mikrofonimizga taklif etsak, marhamat qilib yoshlarimizning bugungi to'ylarini ochib bersangiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Bugun mana yeganimiz Juma Xudoy bergan bilan mashg'ulotda to'y tabarali yeganimiz Mansurbek bilan kezimiz qo'sha qarsin, qo'shalar bilan qo'sha qarsin. To'yimiz Assalomu alaykum. Shuni akşam bilan namazdan nasibsa to'ylar açık da bilan qilamiz. Nasibsa saravangiz. Rahmat tog'ajonlari, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar, doimo to'ylarda bosh bo'lib yuringizlar deymiz. Aziz do'stlar, shuning bilan bugun 2024-yilning 27-aprel kuni Turkiya davlatining Istanbul shahrida Mavi Gold to'yin salonida bo'layotgan Mansur bilan Malikaning baxt to'ylarini ochiq deb e'lon qilamiz. Qarsakalaringiz bilan. Marhamat, keling, yo'llar sizlarga o'tirishga ruxsat etamiz. Sog' bo'lingizlar aziz do'stlar, salomat bo'lingizlar. Boshingizni baxtiga tig'im ekmasin. Biring salom, biring polvon ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringga bo'ylaring, qutlug' bo'lsin bugungi nikoh to'ylaring. Inson qilib yaratgan Allohimga ming rahmat. Ummatim deb ul rasuldir Muhammad. Ikki yoshga, ikki dilga, ikki gulga oltin baxt biz tilaymiz Allohdan, mangu bitmas muhabbat. Shunday ekan aziz do'stlarim, yana bir bora barchalaringiz bugungi to'yimizga xush kelibsizlar, xushva bo'linglar deya asta-sekin qo'shiqqa navbatni yo'llamoqchimiz. Bugun sizlar uchun Istanbul shahri bo'ylab o'zining xushoboz ovozi bilan elimizga, xalqimizga xizmat qilib kelayotgan san'atkor ukamiz Shobahram Umbarov sizlar uchun kuylaydi. Hamda Shobahram Umbarovning ijodiy guruhi birgalikda xizmatlaringizda bo'lamiz. Yangrasa qo'shiqlar, o'ynasa do'stlar, sevgidan urgan yuraklar jo'shar. Oh qanday chiroyli, oh qanday go'zal, kuylasa san'atkor, o'ynasa do'stlar. Yana ham bugun sizlarning xizmatlaringizda bo'layotgan Duman organizatsion Ilhomjon ukamiz. Shuning bilan birgalikda Atom Production studiyasi yigitlari video tasvirga olib xizmatlaringizda bo'ladi. Hammalaringizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Sog' bo'lingizlar. Dildagi ozorimga nurlaring sochbi minnat, safardagi yorimga, ol musofir yorimga. Quyosh sog'inchlarim ko'p rivoj, topdi bunga yo'q iloj, mehr nurlaring misol,
safardagi yorimga ol musofir yorimga o'zga yo'ldagi bog'im umr yo'ldosh hamrohim panoh bo'lgin Allohim safardagi yorimga o'zga yo'ldagi bog'im umr yo'ldosh hamrohim panoh bo'lgin Allohim safardagi yorimga ol musofir yorimga Yolg'on yo'qsin bayramda begim e'lon qilmoqim sokinroq yo'l bo'lmadi safardagi yorimga bulut topmayin nihoyat ayt sevgimdan hikoya boshlarida bu soya safardagi yorimga ol musofir yorimga o'zga yurtdagi bog'im umr yo'ldosh hamrohim panoh bo'lgin Allohim safardagi yorimga o'zga yurtdagi bog'im umr yo'ldosh hamrohim panoh bo'lgin Allohim safardagi yorimga ol musofir yorimga Olamda yolg'izim unutma
Barakallah. Tashna qalblar zavqqa to'lib qora ko'zlar cho'g' bugun. Bir-biriga orom baxsh bermagan dilsiz kimsa yo'q bugun. Biz yuzma-yuz turar ekanmiz shunday go'zal dam bilan. Qutlagaymiz sizlarni bugungi to'ylaringiz bilan. Shunday baxt topinglarki topgan baxtingiz. Faqat o'zlaringga emas, hammaga yoqsin. Baxtingizga baxt tilagan baxtli odamlar orqalaringdan zavqlanib, havas bilan boqsin deymiz. Aziz do'stlar, mana hozir davramizga shaxsan to'y egalari tomonidan to'ylarimiz an'anasiga ko'ra chiroyli prizlar kelib tushdilar. Albatta ushbu chiroyli prizlarimizni davramizda chiroyli qilib o'ynagan mehmon va mezbonlarimizga to'ydan to'yona hadya qilamiz. Shunday ekan, albatta bugungi Mansurjon bilan Malikaxonning baxt to'ylarini ilk bo'lib davramizda chiroyli qilib o'zining o'yinlari bilan boshlab bergan mehmonlarimiz, qudag'aylarimizdan Pardaxon opamiz, Aysaqat opamiz, Zamira Ahmedova, Yulduz opamizni o'rtaga prezident taklif etamiz. San'atkorlarimizning ajoyib kuy-navalari ostida marhamat. Barakallah, rahmat, sog' bo'lingizlar. Prezlaringiz muborak bo'lsin deymiz. Yana ham davramizda chiroyli qilib o'ynagan shu yerda mehmonlarimiz Tamara, Guljahan, Jumagul, Roza, Farida. Mana shu mehmonlarimizni ham o'rtaga bir prezga taklif etsak. Qani san'atkorlar so'z bo'lsin. Aziz mehmonlarimiz, prizlaringiz muborak bo'lsin. Doimo to'ylarda, yaxshi kunlarda o'ynab yuringizlar. Har kimning ham sochlariga oq tushsin. To'ylar qilib yelkasidan tortishsin. Shu kunlarni ko'rmoqlikni Xudoyim har bir yaxshi bandasiga nasib etsin deb bugun shaxsan kelin-kuyovlarimiz Mansurjon hamda Malikaxonni bugungi to'ylari bilan tabriklab, o'zining ajoyib qo'shiqlari bilan davramizga, to'yimizga tashrif buyurgan san'atkor ukamiz Behroz Eshtavletov sizlar uchun kuylamoqchi. Aziz do'stlar, albatta Behrozjonning qo'shig'i hammalaringizni o'rtamizga o'yinga taklif etib qolmoqchimiz. She'r ayting, she'r. O'yna go'zal, o'yna dilrabo. Sen o'ynasang, o'ynaydi sabo. Sen o'ynasang, o'ynaydi gullar. Muhabbatga bo'lmagin parvo. O'yna, o'yna ey sohib jamol. Xush bo'lib o'ch, nur bo'lib o'yna. O'yna go'zal, o'yna dilrabo. Senga tutay dil ichida bol.
Azizlar, albatta har bir inson dunyoga keladi. Farzand ko'rsam, to'y qilib elimning oldidan o'tsam deb niyat qiladi. Albatta bugun mana shu ikkala yosh Mansurjon bilan Malikaxonni dunyoga keltirgan. Ularning ota-onalari bo'lgan Juma akamiz, Mansurjonning otalari, Gulimdana yangamiz mana shu davramizda. Hamda Zulfira do'stimiz, to'y egalari, sizlarga ham to'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin deb qo'yamiz. Mana shunday yigitni, shunday qizni dunyoga keltiribsizlar. Vaqti boyoga yetkazibsiz. Bugun esa barcha qavm qarindoshlarni chaqirib, dasturxon yozib, elga to'y bermoqdasizlar. To'ylaringiz yana bir bora qutlug' muborak bo'lsin deb qo'yamiz. Bir yorug' oydir, bir quyoshim, kecha kunduz boshim uzra parvonam. G'amimga sherigu, baxtimdan shodon, hammadan ham yaqinim ota yo'g'onam. Ota-onalarga ming rahmatlar aytamizda, qo'shiqlar bilan davom etamiz azizlar. Seni yaxshi ko'rar edim
Can
xursand bo'linglar. Rahmat san'atkorlar, ovozingizga ovoz qo'shilsin deymiz. Rahmat, mana shu davramizni to'ldirib o'ynab turgan aziz mehmonlarimiz to'ylar to'yiga ulashsin. Kelin kuyovlar, bugun sizning ismingiz yarashibdi bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling, nurga to'lsin uyingiz, chinordek uzoq bo'lsin sizning umringiz. Hayot bu insonga berilgan ne'mat. Bir kuni yorug' bo'lsa, bir kuni zulmat. Lek oltinga tengdir har bir soat vaqt. Unutmang azizim, umr g'animat. Umrimizning har bir kuni mana shunday bayramlarga to'lsin. Aziz do'stlar, mana davramizga yana ham prizlar kelib tushmoqda. Kuyov turib Mansurjonning Sharif akasi tomonidan 200 lira pul prizi qo'yildi. Hamda shu yerda ushbu 200 lira pul prizi bilan birgalikda shu yerda Umar ukamiz uchun ham 200 lira qo'yildi. Hozir davrimizda chiroyli qilib o'ynagan yigitlarimizdan, qizlarimizdan o'rtaga prizga taklif etmoqchimiz. Umarning prizini Musur bilan birgalikda Umarni o'rtaga taklif etsak-da, ushbu prizlarni topshirsak. Baxtiyor Jizzasdan 200 lira prizimiz bor ekan. Qani Umarjon Mansur bilan birgalikda davraga taklif etamiz. Erkinay ammasi tomonidan ham 100 lira mana davramizga qo'yilmoqda. Hozir yigitlarimizdan Artur ukamiz prizga, Toshpo'lat birgalikda, jiyanlari Kiyoturaning Quvon, Musurmonqul, Alisher, Gulmurod jiyanlari. Marhamat, prizga taklif etamiz yigitlar. Mansur, prizlar muborak bo'lsin. Endi shu yerda opa-singillarimiz Elvira, Halima, Malika, ikkita Mavluda, Rushana, Aziza yangasi, Yulduz, shuning bilan birgalikda Ayimdana opamiz hamda Gulimdan opamizning dugonalari Maya, Rayhon, Narxal, Gulshirin opalarimizni o'rtaga taklif etamiz. Qani marhamat. Yashangizlar. Xudoylarimizdan davraga priz olish uchun
Eshgul opamiz davramizda bor bo'lsa. Gularam opamiz, Xurshida singlimiz, Boragul opamiz, Ruhiya singlimiz, Dilafroz, Hayitgul yangamiz bilan birgalikda o'rtaga sizlarni prizga taklif etamiz. Qani marhamat. Rustam hamda Rozi ko'kalarimiz davramizda bo'lsa. Lezginka sozidan mana shu ikkalasini o'rtaga prizga taklif etsak, qudalarimizdan. Qani marhamat. Shuhrat oshnasi. Aziza yangasi Toshpo'lat Shuhrat sizlar uchun yana priz kelib tushdi. Yana bir bora davraga sizlarni taklif etsak. Qani san'atkorlar so'z bo'lsin. Muborak bo'lsin. Doimo to'ylarda o'ynab yuringizlar azizlar. Endi esa asta-sekin mana shu kelin-kuyovlarimizni tabriklash uchun so'z navbatiga o'tmoqchimiz. İlk so'z navbatini mana shu Mansirjonning ammajonasi Erkinay opamizdan boshlamoqchimiz. Keling marhamat. Söz bergan uchun sog' bo'ling. Hurmatli to'y gelinizlar, mehmonlar, men ham shu fursatdan foydalanib, bu yam Mansur va Malikaning shu tutib o'tirgan turmush to'ylarimizni qutlamoq bilan men ularga bergan sog'lik, uzoq umr, ishlarida ustunlik, nasib bo'lsa endiki yillar yalla to'ylarda o'tiralik nasib bo'lsa. Söz bergan uchun sog' bo'ling, nasib sizga belingizga sog'lik. Qani san'atkorlar so'z bo'lsin. To'y egasini davraga taklif etsak, sovg'a salomlar uchun to'ylaringiz, sovg'a salomlaringiz qutlug' bo'lsin. Kelinglar opamiz. Ammajonimiz Erkinay opamiz sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kelinglar sovg'a salomlaringiz qutlug' muborak bo'lsin. Rahmat. Endi esa tabrik so'ziga kelinimiz Malikaxonning Elvira xolasini, Shamrat tog'asini taklif etamiz.
akalari Sherzodjon tayyorlanib turingizlar sizlar ham. Elberaxon keling, qani marhamat. Shamrat tog'asi, Elbera xolasi. Tabrik so'zi sizlarga. Har bir joyda azizdir mehmon, mehmonni mezbondan judo etmasin. Yaxshi niyat bilan yozdik dasturxon, qadam yetgan joyga balo yetmasin. Marhamat. Behrapa sobiq sizga priz bor. Singlim Malika, kuyovimiz Mansur, baxtli bo'linglar. Endigacha nasib qilsa, beshik to'ylarida nasib qilsa quvonchilik, intifoq bo'linglar. Nima niyatdan borsa niyatlarga yetib juringlar. Semya xalalardan, tog'alardan atdan kichkina sovg'amiz bor edi. Malika Mansur, baxtli bo'linglar. Padarkalarimiz televizor vardı. Xudoga to'g'rimi? Zulfira, opa, ota, kelasizlar. Atam Zulfira opam o'rtog'i. Padarkamiz to'y bekanda qolibdi. Semyamizning atidan halalarni tog'larning atidan bir televizor olib edi. Arzimas savdomizni qabul qilasiz. Malikaxon, tog'alaringiz, xolalaringiz tomonidan atalgan televizor sovg'alari muborak bo'lsin. Afsuski, uni uylaringizga olib borib beradilar. Bu yerga keltirish qiyin, albatta bilamiz. Zulfiraxon, sizni davraga taklif etamiz. San'atkorlar so'z bo'lsin. Yoldaşlarga sovg'alar muborak bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Rahmat, Elbera, Shamrat, bor bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Sovg'alar uchun ham kattadan katta rahmatlar aytib qolamiz. Endi esa Mansur, Malikaxon, sizlarni bir davraga taklif etsak, marhamat. Hozir shu yerda Sherzodjon O'rol, mana kelinimizning akalari, ukalari tomonidan bir ajoyib sovg'alari bor ekan. Shabahram Umbarovdan iltimos qilamiz, singlim degan qo'shiqni hamda Malikaxonning akalari, ukalari tomonidan atalgan sovg'alarni kelinimizga topshirib qo'yamiz. Orzulardan oppoq ko'ylak kiydirdi onang. Oppoq harir ro'molingdan nafis gulchechak, oq poyondan stirfa gulga to'ldi ostonang. Bu dunyoning oqniyati sensan kelinchak. Qani marhamat. Umringiz so'ngigacha g'amlar eshik qoqmasin. Qayg'u hasad izlasada uyingizni topmasin. Ostonangiz xatlab o'tsin. Mehr ila muhabbat sizga doim hamroh bo'lsin. Shodlik, tinchlik, baxt va omad baxti bilan
sizlarni sovg'a topshirish uchun davramizga taklif etamiz. Malikaxon sovg'a salomlarini qabul qiling. O'rtaga kelingizlar, kerak-yo'lar. Sen yok bo'lsang ko'nglim ham hech to'lmas. Yo'qsang yuradi hech bo'lmas. Onamdek mehribon qilib farishtadek mehribon Sovg'a salomlaringiz uzun muborak bo'lsin, Malikaxon. To'ylar muborak bo'lsin. Sevgilaringiz bilan bir o'g'il baxtli bo'ling. Xushta qarangizlar. Rahmat. Yana ushbu chiqindi takrorlaymiz. Bu kasblarni qilishimiz. Yana bir marta. Shoshilinglar.
Shuhratjon, tabrik so'zi sizga. Marhamat. Ko'p. Uzaktan yakından kelgan mehmonlar, nasibsa Mansur Ashla, to'ying muborak bo'lsin. Nasibsa Turkmanistonda yurgan Ashlavotdan, Rossiyada Nurik Jo'rabek Ashlavotdan kelib sizdan bir nazm istaymiz. Boybara. Yo'q. Badum Ashla arasida nasibsa Eden'de Türkmenistan'da yer alaştığı için bir taksim sizden rica kılamiz. Sağ olun, teşekkürler. Aşlar bugün ben Türkiye'de katta toy, katta tantana nasipse bu toyun sabırkarı sizsiz. Malika bilen Qo'shakari eng jomon kuningiz shunday bo'lsin. Ashlavotda tabrik etaman. Nasipse Rossiyada yurgan Ashlavotdan nasipse eng baxtli kunlarni shunday bo'lsin. Hech qachon jomon kunga tushmang. Hamisha shunday kunlarda o'tashma. Biz Mansurjon do'stjon Allohjon mahbub. Eng yomon kunga şeyler to'ylari eslansin. Elmadamı gününüzün solmasın do'stjon. Elinden elmadamı boşa qara. O canlı hiç qachon o't sönmesin. Baxtli bo'l do'stjon. Do'stim Malika, Gizem, Mansur, Barta Mo'zaq, eng yomon kunlarimiz shunday bo'lsin. O'zimning atimdan kichkinaga salom bor. Shuni topshirmoqqa ruxsat bersangiz. Mansur Ashlar, Bazılarınızlar nasipse eng jomon kunlarimizda shunday bo'lsin Ashlar. Hamisha hayotlarimizda mutluluk, huzur, sağlık tilayman. Ashlavotdan Hurmat Sabatda. Ashlavotdan Barka. Aziz dostlar, hozir kelin-kuyovlar uchun to'liq kelishga kerak edi. Biz sog'lom, dalamimiz sog' bo'lmasin. Qo'shiqlar
Arkadaşlar pastayı ortaya getirelim. Gerekiyor olanlar bana şu bezatilgan shirinlik torta atrofiga taklif etamiz. Hadi xudo qo'yinglar. Zulfira qo'lidan olamiz. Yoshlarimizni yonida o'tirtiringizlar. Hozirjon qani marhamat sevgan yo'lingiz Malikaxon bilan birgalikda sizlarga mana shu oldinlaringizda bezatilgan turgan shirinlik tortini kesishga ruxsat etmoqchimiz.
sevgingiz simvoli bo'lgan nikoh uzuklarida ushbu mehmonlarimiz ishtirokida sizlarga gulnoz tavsiyalar bilan taqishga ruxsat etamiz. Baxtli bo'linglar, qo'shnilaringlar. Nikoh uzuklaringiz sizlarda bir-birlaringizga, bir-birlariga omonlik yo'qotsin. Nevarangizning to'yida sizning ham bir yaxshi niyatlaringiz bordi. Hozir mikrofonni sizga beraman, marhamat, so'z sizga. Siz ham o'g'lingiz bilan keliningizning baxtiga quvonib, nevara chevara suyukiring aka bilan birgalikda qanaqalar kelin-kuyovlarni o'rniga valsga taklif etamiz. Qandoshlarimizni qo'llab turamiz, kelajo'ralar. Ömrümü sana bağladım gülüm, dünya boşlap baktımı, oğlum öğüme gelin. Baktımı, sende gördüm gülnara, Kemal Aydar sen benim, ömürlük baktım yarım. Asmanda uçum benim, sen yürekte eşim benim. Ömrüm sana bağladım, yeni sırdaşım benim. Asmanda kuşum benim, sen yürekte eşim benim. Ömrüm sana bağladım, yeni sırdaşım benim. Karşılayan günleri, yüz yıllar ülkemi, turşuluyor günleri. Günlara, sensin dünyada varım, kalktı seninle baktım, saylan yedim kemalım.
Asmanda kuşum benim, sen yürekte eşim benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Asmanda kuşum benim, sen yürekte eşim benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Asmanda kuşum benim, sen yürekte eşim benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Yaşlar bağlı. Barchalarga zamonaviy spektaklimiz. İkinci valsımız Kyoto. Güzel gecelerinde aylandırdım sevgi azapları bunca şirin güzel gecelerde aylandırdım sevgi azapları bunca şirin
Barakallah, rahmat, sağ olunlar. Rahmat sanatkorlar, rahmat davranış oyuncuları. Aziz mehmonlar, mana bizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Demak, bugungi to'yimizga yakun yasash vaqti keldi. Hammamiz ko'rib turganimizdek, bugun Ahmedovlar hamda Xudoyberganovlar oilasida juda ham bir ajoyib to'y bo'lib o'tdi. Bugungi to'yimizda qatnashgan barcha mehmonlarga, mezbonlarga, xizmatkorlarga, san'atkorlarga, Atam Production studiyasi yigitlariga, Mavi Gold to'yin saloni xodimlariga, hammalaringizga kattadan katta rahmatlar aytib qolamiz, aziz do'stlar. Kelin-kuyovlarimiz baxtli taxtli bo'lsinlar, kelajagi porloq bo'lsin. Yo'ldosh aka, keling bir duo berib qo'ying endi, to'yimizni jamlaymiz. Sözü birleşin sağ olun, size rahmet. Nasip olsa hemmenize rahmet. Sağ olun, oturumuzlar nasip olsa 7 yıl 50 milyarda oturayak nasip olsa Xudayjon. O da hepsi de sağlık. Söz vereyim. Mayli aytish, rahmat. Yaxshi ikki yosh ko'rsatasiz. Alloh qilib bo'lsin. Mana shular mening qizim ham beraman. Shularning baxtiga quvonib yuraylik nasib bo'lsa. Kuyovim bo'lmasin, o'g'lim bo'lsin nasib bo'lsa. Shularning baxtiga Yeto'ka meni bachalari meni mashqalam. Malika meni mashqalam. Hammamiz birga bo'lib, Rabbim mana Xudoy mama bu yoqda Xudoy baba birga bo'lib turmush qurib, o'zi bir bo'lib Sinolimiz sizga bormaydi, sizga bormaydi, izot xizmat qilmaydi. Rahmat hammalaringizga, ikki yosh qo'shaqarsin, baxtli bo'lsin, taxtli bo'lsin, qo'shaqarsin, yaxshi uzun bo'lsin. Nima orzu niyat bo'lsa qilajak, orzu niyatlarga yetirsin. Hammalaringizga rahmat. Mana Hushay qizimizga rahmat. Bundan boshqa mana bichliklarga nechta taqlom. Rahmat katta. Sağ bo'ling, salomat bo'ling, iloyat duolaringiz ro'yobga o'tsin. Xudoy mama meni bilan bir o'ynayman deb jirma meni tortmaydi, muzika ham ko'taring, qavla. Shunga bir Shabahramjon jonim o'g'lim bir yaxshi muzikalar bo'lsa Xudoy bilan bir o'ynaylik. Agar bo'lsa, bo'lmasa ketaveramiz. Rahmat, sağ bo'ling. Oxirgi muzika sizlar uchun aziz do'stlar. Hammalaringiz bilan yana ham to'ylarda diydorlashguncha xayrlashib qolamiz. Bitta qo'shiqdan keyin esa kelin-kuyovlarni o'z uylariga kuzatib qo'yamiz. Biringiz